Mangya to'ydan keyin Captiva berasa. Нормальный парень, не скебаб, а не суши. От души, братуха, душа. Эти длинные ресницы и черные глаза красотой своей сгубили пацана. Каптива ма оберем, а? Санге, не ме оберем, не ме каптива. Полный, он талап, игры ма талап. Кадилак, мадилак, мерс, пес. Любой не оберем, футбол ма, ому ма ме. Серьезно, это куда холесты, Дубайда гучам. Siz ko'p-ko'p uylaringiz, dachalaringiz, mehmonxonalaringiz, hamma narsangiz bor, to'g'rimi? Ularasidan baklajon lobabukov xlam tasidit nisko korpus pas. Man dachalarim, realni dachalarim bor, otellarim bor, gostinitsalarim bor. Xudo xohlasa, nima bo'lsa, faqat men bilan Billa bo'lsang bo'ldi. Bir boyfriend ma, shart qilaman. Xolagan problema Dubay, Dubay hamma bering. Nil qo'zi? Kechagina qishloq. Seni qaytdi deyapman buni. Bu siz bilan o'tirganingizda aytdim. Mezi qaytdi deyapman. Oqar yurtdan mezi izlab yurtdan ko'chalarda mezi sarson bo'lib yurtdan. Aksiga olib, monolog futbolga, monolog kimim? Nasjimdi deb ketgancha bir absurd taqdimlar chiqib keldi. Sasiyoq taqdim taqdim. Sasiyoq. Ey, siz gapirmang boshlaysiz, jimotiring, jimotiring. Nima narsa? Sen mollar ochyapti, nimada ular sog'ish kerak, boshish kerak. Qoram bo'ldi, to'rtta sigir qoram edi. Sen ana shu o'tir, to'rolik boshing ketma. Ipa boshing to'rolik, bir chiq beshdan tavar kelmagan. Siz yesli meni qo'ra qilasiz, men qanday problemani reshak qilaman. 08 03 telefon qilasiz bo'ldi.